Assalomu alaykum, Tomus kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun domashni pizza tayyorlashni sizlarga bugungi videomda ko'rsatib o'taman. Bizga birinchi bo'lib 200 gram sut kerak bo'ladi. Mana buni quyib olamiz. Va margarin 200 gram, buni ozgina eritib olib qo'yamiz. 2 dona tuxum va 1 donasini sarig'ini ustki qismiga olib qo'ydim men o'zim. Mana endi tabga ko'ra tuz va drujja solamiz ozginagina. Buni yaxshilab endi aralashtirib olib, tuzlarimiz eritib olib, mana yaxshilab aralashtirib oldik. Endi bunga me'yorga ko'ra un solib, yumshoq xamir qorib olamiz. Albatta bu domashniy pitsamiz juda ham yumshoq va mazali chiqdi. Turlari ham juda ko'p. Albatta tavsiya qilaman bu uslubda tayyorlashlaringni ham. Mana xamirimizni qorib olamiz. Mana yumshoqini buni tindirgan olib qo'yamiz. Ungacha qiymani tayyorlaymiz. Mana 400 gram go'shtimizni qiymalab oldik va 2 dona pomidorimizni archib maydalab to'rg'ab olamiz. Buni alohida pishirib olamiz ikkalasini. Mana qozonimizga ozgina yog' quyib, qizdirib olib, qiymamizni chala pishirib olamiz. Chunki pitsamiz ichida pishishi uzoq vaqt talab qiladi, shuning uchun go'shtimizni ozgina pishirib, quruq bo'lib qolmasligi uchun mana 2 dona pomidorimizni maydalab to'rg'ab, selliroq qilib qiymamizni pishirib olamiz. O'rta olovda albatta tayyob ketmasligi uchun. Bunga boshqa masalalar solishimiz shart emas. Tabiga ko'ra tuz solamiz, piyozlar solish shart emas. Asosan go'shtni o'zida bo'ladi. 2 xil turda tayyorladim. Oxirigacha albatta videoyimni tomosha qilinglar. Mana qiymamiz ham tayyor, mana xamirimiz ham tinib tayyor bo'lgandan so'ng buni ana ikkiga bo'lib oldim. 2ta pitsa chiqaraman bundan 2 xil uslubda. Juda ham mazali, yoqimli bo'ldi. Mana endi buni o'rtacha me'yorda yoyib olaman. Xamirim juda ham yumshoq. Mana buni tezlashtirib ko'rsatganman, yoyib olganim. Bizga oddiy tomat pasta kerak bo'ladi. Buni bir xilda surtib chiqaman, mana surtib tayyorlab oldim. Buni ustiga mana go'shtimiz, qiymamizni bir xilda qilib yoyib chiqamiz. Pitsani albatta turlari ko'p, xohlasalaring o'rniga boshqacha masalliq ham tayyorlashlaring mumkin. Men bittasini go'shtli, bittasini kolbasali tayyorladim. Mana pomidorlarimizni ustki qismiga terib chiqdim va tevasidan cho'ziluvchan sirimizni buni qirg'ichdan chiqarib olib, mana bir xilda qilib ustki qismiga yoyib chiqdim. Mana endi qirg'oqlariga avvalda olib qo'ygan tuxumni sarig'ini surtib chiqaman. Mana birinchi pitsamiz ham o'sha tayyor bo'ldi. Mana ko'rinishi, endi buni pechga tiqamiz. 200 gradusda 20 minutga yaqinda pishadi bir pasta. Mana endi ikkinchi pitsamizni tayyorlashga kirishaman. Mana yoyib tayyorlab oldim. Bunga ham tomat pastasini surtib olaman. Surtib oldim. Mana bunga kapchonli kolbasamizdan terib olib, o'rtarog'iga mana bu ham kapchonli sosiskamizni ham terib chiqaman. Tevasiga mana cho'ziluvchan sirimizni yoyib chiqdim. Va buni tevasidan pomidor terib chiqdim.
ham chiroyli ko'rinish va mazasini o'zgacha qilish uchun xohlasanglar ustiga ko'katlar, zaytun, terishlaringiz mumkin. Menda hozir shoshilgan holimda ularni yetkazib ko'rsata olmadim. Albatta keyingi pizza tayyorlaganimda albatta to'liq boshqa video ham qilib sizlarga yoqadigan uslubda yana bir xillarni ko'rsatib o'taman. Lekin bu uslub ham juda ham mazali chiqdi. Haqiqiy damashni kam xarchgina pizza deyman. Mana qirvoqlarini tuxum sarig'ida surtib chiqdim. Bu pizzamiz ham tayyor. Mana yoqimli ishtaha pechda pishirib olamiz. Sog' bo'linglar.